Ay salom berdik. Sizlarga bir ajoyib ham vitaminli ham foydali zavtrak eslatib yubormoqchiman. Bu zavtragimizni tayyorlash uchun ko'p narsa kerak bo'lmaydi. Asosan 3 ta pomidor. Shu pomidorni blenderdan chiqarishi nima hojati bor? Sababi nimada deb so'rayotganlar bor-da. Azizlar, agar biz burda-burda qilib chaynab yeydigan bo'lsak, bu oziqani oshqozon o'zida hazm qilish uchun, tayyorlash uchun, burdalash uchun ko'proq olib saqlab turadi. Ya'ni oshqozonda ko'proq vaqt turishiga to'g'ri keladi. Men sokovijimalkani aytayotganim yo'q. Buni barcha o'zidagi mahsulotlari hammasini chiqindiga chiqarmasdan iste'mol qilishchi va blenderda aynan maydalab iste'mol qilish bu vitaminli mahsulotlari tezroq ichaklarga o'tib, o'zini shaklli elementlarini yo'qotmasdan tanaga singishini ta'minlaydi-da. Gap shunda. Oshqozonni o'zini shirasi, o'zini kislotasi bor. Bu burdalab chaynab yegan paytingizda blenderda chiqarganday kasha bo'lmaydi. Lekin u kasha bo'lish uchun oshqozonda qolib ketadimi? Shu oshqozonda qolib ketgan jarayonida o'zini tabiiyligini biroz yo'qotishi mumkin. Demak, o'zini tarkibini yo'qotmaslik uchun asosan shu yozda meva chevalari, sabzavotlari tez-tez shingillatib blenderdan chiqarib iste'mol qilib turasiz. Lekin hozir zavtrakka oddiygina mana pomidorlardan tayyorlashni ko'rsatmoqchiman. Qarang. Buncha pomidor nega kerak? Pomidorni juda ham yaxshi foydali xususiyatlari bor. Qolaversa, inson salomatligini ta'minlash uchun o'zida kerakli bo'lgan vitaminlarga boy. Bundan tashqari, sezonida arzon. Shu pomidorni ko'p iste'mol qilib turgan insonlarni asosan qoni toza bo'ladi-da. Terisi toza bo'ladi, jigari toza bo'ladi. Bunga mana ukropni qo'shyapman. Zelin. Keyin petrushkani qo'shyapman. Yarim bog', yarim bog'. Misol uchun qiziqqanlar uchun men o'zim ertalab hozir nima iste'mol qilishimni so'ragan. Ko'pincha shunday qilib mana. Bunga endi bir stakan qaynab ilgan suv solaman. Suyuqroq bo'lishi uchun. Endi men hozir buni vrillatib aylantiramanda, maydalab tayyor bo'lgan shaklini sizga ko'rsataman. Ozgina aralashganidan keyin yarim kichkina qoshiq oddiy semichka yog'ini aralashtiraman. Sababi bunda ekinlar, bunda meva va sabzavotlari tarkibida yog'da eruvchi vitaminlar bor. Jira растворимый витамины deb nomlanadi. U vitaminlar aktivlashishi uchun mana shu ozgina yog' kerak bo'ladi. Tushundingizmi? Yana aylantiraman. Yana 2 minutning ichida tayyor bo'ldi. Blenderdan chiqarilgan sabzavotli sharbat. Ana. O'rtacha bu 2 ta odamga yetadigani tayyor bo'ldi. Ana endi yarim stakanini zavtrakka boshlanishi bilan qaqillatib yuborasiz. Voy voy voy. Yashagan sen yashagan kelaveradi. Keyin qaynatilgan makkajo'xorini sekin maydalaysiz. Qo'ray, voy voy voy. Mana buni ichasiz. A, bir ham приятный, bir ham mazali. Demak, siz ham mana shunday qilib haftada 1-2 marotaba zavtrakni boshqa ovqatlar bilan shunday usulda almashtirib tursangiz bo'ladi. Ham tarkibida turli xil mineral moddalar, ham organizm uchun kerakli bo'ladigan vitaminlar bor bo'lgan, ham arzon, ham tez hazm bo'ladigan yengil menimcha nonushta. Qanday fikr bildirasiz? Kommentariyaga yozib qoldiring. Sizlarga shunday jarayonlarni ko'rsatib turishim ma'qul keladi. Keyingi lavhalarda ko'rishuncha o'zingizni ehtiyot qiling. O'tgan kun umrdan uzilgan tomchi, qo'lingdan kelsa gar bir ushlab qolchi, aql bilan o'tgan har daming butun bo'lgan asli bir kaming. Salomat bo'linglar.